Afrikada chang'i uchadigan tog' kurorti mavjud. U Marokkoda joylashgan. Agar siz qimirlamasangiz, arilar sizni ko'rishmaydi. Mushuklar o'z taomini kuyib qolmaslik, haroratini bilish uchun hidlashadi. Eng katta durning og'irligi 6 kilogramga teng. Toshbaqaning tanasi va ichki a'zosi qarimaydi, shuning uchun qarilikdan nobud bo'lmaydi. Dunyodagi eng yengil metal bu litiy moddasi. U shunchalik yengilligidan gul ustida turibdi. Oynasimon baliq, uning nomi mikrotang. Dunyodagi birinchi avtobus. Eyfel minorasi qurilishi boshlanishi 1888 yil. 1 milliard soniya 37 yilga teng.